alaykum, hurmatli tadqiqotchilar va kuzatuvchilar. Bugun yana darsimizni davom ettiramiz. Tibbiyot oliy muassasalari hamda texnikumlarda STATA dasturini o'rgatish loyihasi hozirgi kunda Yoshlar ishlari agentligi va STATA dasturi loyihasi tomonidan hamkorlikda onlayn va offlayn tartibda tashkil qilinmoqda va bu loyihada 50 nafar ishtirokchi onlaynda, 50 nafar ishtirokchi offlaynda qatnashish huquqiga ega va loyiha davomida 2 etapli imtihon tashkillashtiriladi va birinchi etap saralash jarayoni va ikkinchi etap og'zaki imtihon bo'ladi va bu imtihondan asosiy maqsad ishtirokchilar o'zining ilmiy tadqiqot faoliyatini tushunishi va o'z fikrini erkin bayon eta olishi va o'zi olib borayotgan ilmiy tadqiqot ishi haqida so'ralganda batafsil ma'lumot bera olish ko'nikmalari, bir so'z bilan aytganda aqliy salohiyati imtihondan o'tkaziladi va imtihondan o'tgan ishtirokchilar 2 oy davomida bepul ta'lim olishadi va loyiha oxirida yana bir karra imtihon qilinadi. Ya'ni top 100 talik universitetlardagi o'tiladigan STATA dasturini o'zini ilmiy tadqiqot faoliyatiga qancha qo'llay oldi va qanday natijalarga erishdi. Va hozirgi darslarimizda men umumiy holatda asosiy nazariyani beryapman. Keyingi darslarimizdan boshlab har bitta tibbiyot va farmatsevtika sohasining bo'limlari kesimida alohida datalar asosida darslar tashkil qilib boriladi. Bu faqat sizlarga boshlang'ich nazariya loyihaga alohida start beriladi. Loyiha asoschisi men Shahnoza Qodirova, oliy ma'lumotli farmakolog. Xo'p, bu loyihada bizda maxsus platforma mavjud va ishtirok etishni xohlovchi ishtirokchilarimiz mana shu platformadan rasmiy registratsiyadan o'tadi, chunki bu davlat bilan hamkorlikdagi loyiha. Ro'yxatdan o'tgandan keyin ularning ilmiy tadqiqot faoliyatlariga oid hujjatlari va o'zlarining aqliy salohiyatlari imtihondan o'tkazilgandan so'ng darslar tashkil qilinib boshlanadi. Hozir esa kelib qolgan joyimizdan boshlab davom etamiz. Bugungi o'rganadiganlarimiz korrelyatsiya hisoblanadi, ya'ni avtokorrelyatsiya va undan oldin bizda ma'lum bir kasalliklarga tashxis qo'yganimizda ko'pgina holatlarda kasallikka aynan qaysi omil sababchi bo'ldi, buni topa olmaymiz va biz mana shu STATA dasturida mazkur savollarga javob topsak bo'ladi. Xo'p, men hozir STATA 17 dasturiga aynan farmatsevtikaga oid datani import qildim va ba'zi testlarimizni, ba'zi buyruqlarimizni o'rganganimizda men datani o'zgartiraman, chunki avval mohiyatni o'rganamiz, keyin uni o'zimizning datamizda, o'zimizning sohamizda qo'llab ko'ramiz. Men hozir birdan sohaga ba'zi kodlarni keltiradigan bo'lsam, umuman hech narsani tushunmasligingiz mumkin bo'ladi. Xo'p, endi davom etamiz. Menda har doim aytganimdek do faylim bo'ladi. Menga kodlarni zo'r o'rgangan taqdiringizda ham sizda do fayl bo'lishi zararga ishlamaydi, aksincha faqat foydangizga ishlaydi. Biz kelib qolgan joy tabni kecha ko'rdik, ya'ni bu tabulatiya, ya'ni yog'och taxtacha degan ma'noni bildiradi. Aynan dori vositalarida qattiq dori shakli bo'lgan
tabletka dori vositasini ham ana nomi mana shu so'zdan olingan, ya'ni u ham yog'och taxtacha degan ma'noni anglatadi. Yog'ochga taxtachaga umuman mazmun jihatdan bog'liq emas, faqat shakli shularni mantiqan eslatganligi sababli aynan tabulati degan nom ishlatilingan. Keyingi testimiz bizda Pearson correlation testi va bunda ham biz oldingi Shapiro testida aytganimdek natijamiz 0.01dan, ya'ni 1% kam chiqishi kerak va biz shunda Eshnon gipotezani reject qilamiz va HA, ya'ni uning muqobil variantini qabul qilamiz. Shunda bizning tadqiqotimiz biz ko'zlagan natijaga erishadi. Shuni yana takrorlab aytaman, Stata dasturida ishlayotganingizda ba'zi bir qoidalarni yodda saqlab qolishingiz kerak. Ya'ni aynan har bitta testning Eshnon va HA gipotezasi mavjudligi va biz har doim maksimal harakat qilishimiz kerak. Eshnon gipotezani reject qilishga va HA gipotezani qabul qilishga. Shunda bizda p ning qiymati 0.01dan kichik chiqishi kerak. Shunda biz tadqiqotimizni yana davom ettirganimizda biz xohlagan natijaga va bir so'z bilan aytganda tadqiqot o'z oldiga qo'ygan natijasiga erisha oladi. Agar 0.01dan katta chiqadigan bo'lsa, balki biz texnologiyani yoki tadqiqot dizaynini, agar u farmakologik tahlil ketayotgan bo'lsa, etap ya'ni tadqiqot dizaynlaridagi etaplarni ham boshqadan ko'rib chiqishimizga ehtiyoj sezilishi mumkin. Shuning uchun boshqa sohalarda 0.05dan kichik chiqishi kerak, bizning tibbiyotda esa 0.01dan kichik chiqishi shart. Shundagina tadqiqotimiz muvaffaqiyatli amalga oshiriladi. Keyingi videoda men aynan Pearson correlation testini ko'rsatib beraman. Bunda dastlab model Statada qanday qurilgan bo'lsa, ana shu bo'yicha tahlil olib boriladi. Ya'ni modelda biza Statada qaysi o'zgaruvchini dastlab y, qaysilarini xlar deb olgan bo'lsak, xuddi shu tartibda tahlil olib boriladi. Ya'ni biz boshida biror bir kasallikka eng yuqori foizda nazariy jihat eng yuqori foizda ta'sir qiladigan omilni y deb turib, boshqa omillarini xlar deb bergan bo'lsak, ana shu tartibda tahlilni olib borishimiz kerak bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi videoda mana shu testlarni ko'rib chiqishingiz mumkin. Yana bir narsani oldindan aytishim kerak. Sohalar kesimida deganda bu anchagina katta mehnat. Ya'ni tibbiyotning barcha sohalariga alohida data set yaratib turib, shuning kesimida tahlillarini o'tkazish va bunda men har bitta videoda qaysi sohani bo'yicha tahlil olib borganimni opisaniyasida keltirib o'taman va siz o'zingizga tegishli bo'lgan sohani topib ko'rishingiz mumkin bo'ladi va o'zingizda ham mana shu bo'yicha datalaringiz bo'lsa, marhamat tahlil qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.